Ko'rib turganingiz bu xola qishlog'imizning oldi folbinlaridan. Taxtingdan bala chaqangdan ochaymi? Kelinglar, kelinglar. Klin keldi, klin. Kel bacham, kel bacham, kel bacham. Bacham, kel, kel. Assalom. Kel, kel, kel. Baxtingdan ochaymi, taxtingdan ochaymi? So'yla bacham, so'yla. Qarangchi, qachon uylanaman? Senga xotin kerakmi? Ha? O'zimga er yo'q, senga xotin qayerdan? Sesimga to'g'ri kelmaysizda, bo'lmasa o'zim uylanardim. Nima? Yep. Bu voqeadan keyin chamasi yarim soat o'zimga kelmadim. Bu xolada bitta emas, naqd 4 ta filni kuchi bor ekan a. Ha, bormi og'riq? Endi yo'q.